Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmati muxlislari. Bugun Moskvadagi studiyada men Sohiba Hayot va bizning mehmonimiz yurist ekspert Botirjon Shermatov. Assalomu alaykum. Keyingi kunlarda ketma-ket birdaniga mana bu migratsiya sohasi bo'yicha, ayniqsa Rossiyaga o'zbekistonliklarning tashrifi, ishlashga kelishlari bo'yicha bir qator ma'lumotlar e'lon qilindi. Ular bir-biriga gohida zid kelsa, bir xillarida qo'llab-quvvatlaydi bir-birini. Juda ham ozgina murakkabroq chalkashliklarni ko'rdik. Biz necha yillardan beri mana bu Moskvada, Rossiyada migratsiya holatini o'rganib yurgan mutaxassislar sifatida biz o'zaro tahlil qilishga qaror qildik. Deylik, O'zbekiston har doim ketma-ketlikni egallab turgan. Birinchi o'rinda ukrainalik fuqarolar Rossiyaga tashrifi bo'yicha birinchi o'rinda turar edi. Hozirgacha ham shu maqomda turishibdi. Undan keyin O'zbekiston fuqarolari 2 million atrofida soni bilan turardi. Lekin kechagina migratsiya xizmatini taqdim etgan ma'lumotlarida Rossiyada ukrainaliklarni ko'rsatkichi 2 millionni, o'zbekistonliklarniki esa 4 millionni tashkil qilyapti. Shu sababdan ozgina tushunmovchiliklar bo'ldi. Botirjon, sizga ham ma'lumotlarni uzatdim. Ko'rib, nima xulosaga keldingiz? Assalomu alaykum. Endi bu Rossiyadagi umuman o'zi Ichki ishlar vazirligining statistikasi, ilgarigi federal migratsiya xizmatining statistikasi doim chalkash bo'lib kelgan. Bir aniq, undan tashqari yana boshqa har xil boshqa tashkilotlarni rahbarlarini statistikasini o'qiganimizda ham bir-biriga zid kelishlar ko'p bo'lgan. Misol uchun aytishim mumkin, mana deylik, o'tgan yili Rossiya Ichki ishlar vazirligini xodimi aytganidiki, 1 700 000 o'zbekistonlik bor Rossiyada deganida. Shunga o'xshab chalkashlar ko'p. Aslidagi ko'pchilik biladiki, undan ko'pga o'xshaydi, ko'proq nima qilinadi. Mana hozir bugungi ana shu bu 2017-yil 1 yanvardan dekabrgacha bo'lgan 1 yillik bir statistika. Bu yerda aytilyaptiki, bu ular kirganlarda emas, men e'tibor berdim, bir kirganlarda emas, migratsiya ro'yxatidan o'tganlar, erib olganlar, vidnajilis olganlar, fuqarolik olganlar, shularni statistikasini beryapti. Va shu yerda mana siz aytib o'tgan 4 millionni oladigan bo'lsak, 4 million o'zbekistonlik migratsiya ro'yxatidan o'tgan hammasi bo'lib, lekin yana ham qattiq agar e'tibor beradigan bo'lsak, bulardan 2 178 000 birinchi marta ro'yxatdan o'tgan. Ya'ni kim qolganlari bizda o'sha registratsiya muddatini uzaytirish degan tushuncha bor. Shu bilan to'g'ri kelyapti. Va uni yana 72 000 o'sha RVP vidnashchitis bo'yicha shu asosda ro'yxatga qo'lingan. O'sha migratsiya ro'yxatidan qo'lingan. Shu narsani oladigan bo'lsak, ukrainalarda birinchi marta ro'yxatdan o'tganlar soni 1 117 000. Nimadan doim ro'yxatda o'tganlar 188 000 bo'lyapti. Men hammasini qo'shib chiqdim. Shu yerda agar hammasini qo'shib chiqadigan bo'lsak, o'sha birinchi marta ro'yxatdan o'tganlar, undan tashqari RVP vidna jiddisi olgan fuqarolarni hisobga oladigan bo'lsak, umuman olganda O'zbekiston fuqarolari 2 752 000 tashkil qilyapti 2017-yilda. Ukraina fuqarolari 1 813 000 tashkil qilyapti. Bu ham albatta bizga g'alati, sababiki doim ukrainalar ko'proq bo'lib kelgan. O'zlarida statistikadan ko'p bo'lib aytilgan doim. Bunga meni fikrimcha bir sabab bo'lishi mumkin, ya'niki 2016-yil, 2014-yildagi o'sha Ukrainada bo'lgan to'polonlardan keyin ulardan juda ko'p fuqarolar uchishni boshladi, ko'pchiligiga o'sha qochoqlik maqomi berildi, yengillashtirib RVP, vidna jiddisi berildi, fuqarolik olishdi. Shu 2014-2015-2016-yillarda meni fikrimcha shu ko'pchilikni Rossiyaga o'tish jarayoni ko'p bo'lgan va 2017-yilda bu narsa kamaygan bo'lishi mumkin. Ya'niki shu fuqarolarning ko'pchiligi fuqarolik olib bo'lgan. Rossiya fuqaroga aylangan. Shuning uchun ham 2017-yil statistikasida bu narsa O'zbekistondan ko'p bo'lib 3 million 4 million emas, ya'ni 1 813 000 atrofidagi statistika chiqyapti. Mening taxminim shu. Endi bundan boshqa bir lekin 11 sentyabr kuni Olga Kirillova o'sha federal migratsiya xizmati, o'sha ichki ishlar boshqarmasi tarkibidagi federal migratsiya xizmatining rahbari Olga Kirillova Interfax'ga taska bergan ma'lumotlarida yana bir yangi ma'lumotni e'lon qildi. 2015-yil yanvardan to sentyabrgacha bo'lgan o'sha vaqtda ham eng ko'p baribir miqdorni ukrainaliklarga tegishli deb e'lon qilyapti. Endi nima deymiz? Davlat hokimiyatini vakillari shunaqangi bir-biriga zid keluvchi statistik ma'lumotlar bersa, biz oddiy masalan mutaxassis sifatida yoki fuqaro sifatida hayron bo'lishimiz mumkin xolos. Endi bularni aniqlashtirish maqsadida bir ish qilish mumkin, ya'ni rasmiy xat bilan chiqish mumkin. Ya'ni kim mana o'zingizlar Ichki ishlar vazirligini migratsiya bosh boshqarmasi bor. Shuni rahbari 8 million deyapti. 8 million MDH mamlakatlari fuqarolari bor desa, shulardan
Ukraynalar ko'proq deb aytib turgan bo'lsa, lekin 2003-yildagi holat bo'yicha statistikada uni teskarisi bo'lyapti. Ya'ni kim Ukraynalar birinchi o'rinda emas, ikkinchi o'ringa tushib qolyapti. Buni qanday tushunsa bo'ladi degan mavzuda xat yozish mumkin albatta. O'tgan yil ham doim ukrainaliklar birinchi o'rinda bilgan. Doim mening xayolimda ham shunaqa edi. Men bugun siz bergan o'sha statistikani ko'rgandan keyin menda ham shunaqangi bir savollar paydo bo'ldi albatta. U mening fikrimcha aniqroq ma'lumotni ko'proq o'zi Ichki ishlar vazirligi emas, chegara xizmati berish kerak. Ya'ni kim chegara xizmatida chegaradan o'tgan har bitta fuqaroni o'zini bir ID'si bor. Ya'ni kim bu bir necha kimdir aytish mumkin, agar chegaradan o'tganlar hisobga olgan bo'lsak, fuqarolar bir necha marta chegaraga borib keladi deb. Lekin har bitta fuqaroni o'zini ID'si bor. Shundan kelib chiqib, faloncha fuqaro O'zbekistondagi, falonchasi Ukrainaniki yoki Tojikistondagi deb ular aniqroq ma'lumot berish mumkin. Shu 1 yil davomida kirib keldi degan ma'lumotni bersa bo'ladi ularga. Chunki Ichki ishlar vazirligida ham aniq ma'lumot bo'lmasligi mumkin, sababi kimdir chegaradan o'tgandan keyin migratsiya ro'yxatida o'tmagan bo'lishi mumkin. Noqonuniy yurgan bo'lishi mumkin. Bular bu yerda aytmagan. Bu yerda aytayapsizki, asosan rasmiy qonuniy ro'yxatdan o'tgan, migratsiya ro'yxatidan o'tgan, o'sha RVP va vidnejitsa bo'yicha doimiy ro'yxatdan o'tgan fuqarolarning statistikasini beryapti bular. Lekin Ukrainaning aholisi 2006-yilda 45 millionni tashkil qilgan ekan. Ungacha ham hattoki 48 million, 50 millionga yaqin bo'lgan. Agar mantiqan o'ylab qarasak, 32 million O'zbekistonning xalqi, 45 million Ukrainaniki. Ishga ketuvchilar soni ortiq bo'lish ehtimoli katta rostdan ham. Albatta katta, lekin bu yerda hali aholining sonidan kelsak ba'zi adashimiz ham mumkin, sababki hamma davlatda har xil vaziyat, iqtisodiy vaziyat, kimdadir ishlar ko'p bo'lishi mumkin, kimdadir kamroq bo'lishi mumkin. Mening fikrimcha ko'pchilik ukrainlar Rossiyaga emas, sekin-sekin o'sha Yevropa davlatlariga chiqishni boshladi, sababki ularda o'sha Yevropa bilan assotsiatsiya to'g'risidagi shartnoma memorandum tuzilgandan keyin ularga adashmasam 3 oyga yengil tartibda viza berishni boshlashgan. Shu sababdan ular shu hujjat bilan Yevropa mamlakatlariga, Polshaga, Chexiyaga, shunga o'xshagan mamlakatlarga borib ishlashyapti ko'pi. Ayniqsa mana Rossiya bilan bog'liq to'polonlar bo'lgandan keyin, ayniqsa bu sharqiy, emas, ya'ni g'arbiy tomondagi ukrainlarda Rossiya kelishi kamaygan. Keyin yana bir narsa, o'sha Qrimni Rossiyaga o'tgandan keyin 3 millionga yaqin fuqarosi Rossiya fuqarosi bo'ldi Ukrainani. Shunga o'xshagan faktorlar ham bor. Lekin yana bitta jihati bor. O'zbekistondan kechirasiz, Rossiyadan O'zbekistonga o'tgan yili deylik 4 milliardga yaqin pul yuborilgan bo'lsa, o'tgan yilning o'zida Ukrainaga 9 milliardga yaqin pul yuborilgan. Demak, ko'proq degan fikr kelib chiqadi. Endi bu yerda ham gap sonda emas, ya'ni sifatda bo'lishi mumkin. Ya'ni nima deb aytishim, nima deb o'ylamoqchiman, ya'niki ukrainlar ko'proq rus tilini yaxshi bilishadi, rus yozabon. Shuning uchun ham ularda Rossiyada ishga joylashtir oson. Rasmiy ishlashga yaxshi bir yaxshi haq to'lanadigan ishlarga. Endi biznikida ko'proq o'sha qurilish bilan bog'liq, shunaqangi ishlar bilan shug'ullanishgani uchun ko'pchiligi rus tilini yaxshi bilmaganligi sababli yengilroq, ish haqi ozroq bo'lgan ishlarga joylashishadi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, balkim shu ham ta'sir qilishi mumkin. Lekin o'zbekistonliklar orasida ko'p noqonuniy yo'llar bilan kelgan, umuman hujjat qilmay yurganlar ham ko'p. Ukrainalarda ham ko'p. Men aytaman, biz mana ancha yildan beri shu migrantlar bilan ishlagan odam sifatida qaysi bir davlat fuqarosiga Rossiya migratsiya qonunchiligida bir yengillik bo'lsa, shu davlat fuqarolar shundan foydalanib, ko'proq dokumentga hujjat qilmagan. Ayniqsa mana biz ilgari Qirg'iziston fuqarolari, Tojikiston fuqarolarida o'sha ularda ichki pasport, tashqi pasport, zagran pasport bo'lganda, aynan ID karta bilan kelganda, Tojikiston fuqarolari ichki pasport bilan kelganda, shu migratsiya kartalarini qalbaki sotib olib, shu bilan yurishlari juda ko'p bo'lar edi. O'zbekiston fuqarolari endi u bizda faqat bitta pasport bo'lganligi uchun migratsiya kartasini sotib olsa, pasportga ham ishtam urishga to'g'ri kelardi. Shu sababli bu qiyinroq bo'lardi. Ularda unaqa pasportga ishtam urish ehtiyoji bo'lmaganligi uchun ularga osonroq bo'lardi. Undan tashqari ko'pchilik Ukrain fuqarolari o'sha migratsiya ro'yxatidan o'tish, ayniqsa u migratsiya ro'yxatini muddatini uzaytirish masalasi juda ham yengil qarashadi. Odatda bu narsani qilishmaydi. Shundan ko'p bo'ladi holatda. Hattoki ba'zida biz tushuntirsak, nahotki shu shartmi degan savollar bilan ham kelishadi. O'zi migratsiya qonuniga ko'ra Rossiya hududidan chiqib ketgan vaqtdan boshlab migratsiya hisobi avtomatik tarzda bekor qilinadi. Bu yerda esa statistikada migratsiya hisobidan chiqib ketganlar soni berilyapti. Bu qanday aniqlangan bo'lishi mumkin deysiz? Endi o'zi aslida migratsiya ro'yxatdan chiqish degan narsa ilgari bo'lardi. Ilgari bo'lardi bu narsa. Ya'ni kim ketishdan ketganingizdan keyin 3 kun ichida o'sha sizni qabul qilgan taraf migratsiya bo'limiga olib borib topshirish kerak bo'lardi. Hozir unaqangi talab yo'q.
Shuning uchun avtomat chiqadigan narsani ham qiyin emas qilish qiyin, chunki o'zi Rossiyada hamma bazalar avtomat ishlashi muammo. Ya'ni kim o'sha avtomatik tarzda registrdan chiqishi unaqa narsa men ko'rmadim hali. Keyin hozirgi kunda yaqinda xabaringiz bo'lsa kerak, o'sha qabul qilgan tarafga ariza bilan o'sha o'zini taklif qilgan chet el fuqarosini migratsiya huquqidan chiqarish huquqi berildi. Demak, o'sha bizga ko'rsatilgan 2 758 000 ko'rsatgan O'zbekiston fuqarolarini, lekin bular ro'yxatdan o'tgan 4 million bo'lyapti-da. Lekin shu yerda ham birinchi marta ro'yxatdan o'tgan 1 million 800 000 birinchi marta ro'yxatdan o'tgan, lekin migratsiya huquqidan chiqarilganlar 2 million 700 000. Bu ham ozgina tushunarsiz holat. Balkim o'sha 2758 000 haqiqatdan ham shu bazaga yetib borib, ro'yxatdan chiqarilgan bo'lishi mumkin. Qolganlari qolib ketgan bo'lishi mumkin, ro'yxatdan chiqarilmasdan. Yoki qolganlari mana shundan oladigan bo'lsa, 2758 000 dan, ya'ni 4 millionni ayiradigan bo'lsa, 1 300 000 ga yaqin fuqaro bo'lyapti. Ularda hali balki chiqmagandir. Ya'ni muddat hali tugamagandir, hali ular Rossiyadadir. Shuning uchun ro'yxatdan chiqarilmagan bo'lishi ham mumkin. Endi siz bu nimani, raqamlarni migratsiya hisobiga asoslangan deysizmi yoki migratsiya varaqasigami? Migratsiya hisobiga, sababiki tepada o'sha ko'radigan bo'lsa, migratsiya hisob deb yozilgan, ya'ni migratsion uchur deb yozilyapti. Va o'sha yerdan masalan, bir kim birinchi marta, kim o'sha umumiy olgan, kim doimiy ro'yxatga qo'yilgan, shularni aytyapti. Agar migratsiya varaqasi hisobga olinmagan bo'lsa, bu yerda qaysi nimani belgini belgilashgani, o'qishganmi, ishganmi, shaxsiy maqsadda kelinganmi, bu tomonlari ham gap shundaki, migratsiya ro'yxatdan o'tish paytida o'sha blankasida CELVIES degan joyi bor, ya'ni kim o'sha migratsiya kartasida ko'rsatilgan kirishdan maqsad u ham to'ldiriladi. U ham yoziladi. Yana bir jihat bor, o'zbekistonliklar bu yerda ishni belgilaganlari 2 millionga yaqin, 1 million 800 mingdan oshiq. Lekin uni yonida shaxsiy maqsadni ko'zlaganlar ham ko'p. Buni bemalol 280 mingni ishga ham qo'shib yuborsa bo'ladi, chunki har 3 oyda chastnini belgilab chiqib keluvchilar ko'p. Albatta, shunaqalar bor. Keyin mana shu yerda biroz e'tibor beraman, Ukraina fuqarolarining o'sha qonunga amal qilmasligidan bir misol. O'zbekiston fuqarolari 1 million 822 mingtasi kirishdan maqsad ishni belgilagan. Ukraina fuqarolari faqat 500 mingga. Lekin biz bilamizki, Ukraina fuqarolari ham asosan ish maqsadida kelishadi va ular uylari yaqin bo'lganligi uchun, shu patent rasmiylashtirmasligi uchun, boshqa uchun ko'proq uyga borib kelib yurishadi. Shuning uchun ham mana shu yerda o'zini ham bilinyaptiki, ularda chastniy maqsad bilan yozgan, ya'ni kim degani, bu 485 ming. Kelasini qo'shganda 1 millionga yaqin nima bo'lyapti. Shuning uchun shunaqa bu nima, keyin haqiqatdan ham o'sha 280 ming chastniy bilan kelgan O'zbekiston fuqarolarida ham adashmasam bir 80% shunaqangi haqiqatdan ham ishlab yurganlar, noqonuniy ishlab yurganlar. Bundan xabarimiz bor hammamizni. Endi vaziyat shunaqa, davr shunaqa, shuning uchun shunaqa bo'lyapti. O'tgan yili yil davomida O'zbekiston fuqarolaridan 23 ming nafar kishi Rossiya fuqaroligini olgan. Bu yil mana 9 oy o'tdi, 9 oy mobaynida 10 mingdan oshiq odam fuqarolik olgan. O'zbekiston matbuotida nimagadir qanaqadir vahimali tarzda 10 ming odam fuqarolik olibdi degan nimalar bilan murojaat qilindi. Agar 3 oy, yana yil tugashiga 3 oymi 4 oy qolganini hisobga olsak, o'tgan yilgidan bu kam ko'rsatkich. Bu kam desa bo'ladimi, ko'p desa bo'ladimi? Bir yilda 23 ming yoki 15 minglab odam fuqarolik olishi. O'zi umuman oxirgi bir adashmasam 6-7 yil ichida O'zbekiston va Tojikiston fuqarolariga o'sha RVPga kvota berish, undan tashqari fuqaro olish bilan bog'liq muammolar kuchaygan. Bizga masalan boshqa davlat fuqarolari bor. Norasmiy o'sha kvotalar berilmasligi, olishda murakkabchiliklar, endi ko'pchilik rus tili bilan bog'liq boshqa har xil vaziyatlar bilan bog'liq muammolar bilan sabab bizgilarga kamroq beriladi. Mana shu yerda shu narsaga e'tibor berish mumkin. Ukrainaliklar 85 ming olgan o'tgan yil. O'zbekiston 223 ming olgan bo'lsa, ukrainaliklar 85 ming olgan. Tojikiston fuqarolari 29 ming olgan. Ya'ni kim o'sha bizdan adashmasam ancha bizdan kamroq bo'lgan Tojikiston fuqarolari ham ko'proq, bizdan ko'ra ko'proq olyapti. Endi ko'p kamligini olish uchun bizda hozir boshqa yillar bo'yicha statistika yo'q. Masalan, 2014, 2015 yoki oxirgi 10 yillik bo'yicha bizda statistika bo'lsa, bir tendensiyani ko'rsak bo'lardi. Endi 2 million odamning ichida 20 ming odam o'rtacha fuqarolik qabul qilishi, balki ular ishchi emasdir, biznes maqsadida kelib yoki yashashga kelgan rus millatiga mansublar bo'lishi mumkin. Umuman o'sha Rossiyadagi fuqarolik olmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar. Endi buni cheklashchilik yo'q. Hamma o'zini
o'zini hayotini o'zi belgilaydi. Vahimaqalarli daraja. Ya'ni vahimaqaladigan nima bu? Hozir globalizatsiya shunaqa, hamma migratsiya butun dunyoda bor. Odamlar ko'chib borib, oilasi bilan ishlayapti, yashayapti, boshqa qilyapti. Shuning uchun buni to'xtatib bo'lmaydi. Faqatgina o'zimizni, masalan, agar shundan bir xavotir olayotgan insonlar bo'lsa, aytish mumkin, agar o'zimiz O'zbekistonda sharoitlar yaxshilanib boradi, sekin-sekin shun bilan sekin-sekin qaytib kelishlari ham mumkin. Odamlar mana shu meni ko'proq bu fuqarolar olganlar emas, ko'proq shu chetda yurgan bu 2,452,000 O'zbekiston fuqarosi xavotirga solgan bo'lardi, sababiki shuncha fuqaromiz Rossiya federatsiyasida ishlab yurishibdi. Bilamiz, Rossiyada qonunchilik bilan bog'liq muammolar juda ham ko'p, ularda amaldagi holati bilan bog'liq, korrupsiya bilan bog'liq, hujjatlarni rasmiylashtirish bilan bog'liq juda ham ko'p muammolar bor. Aynan shularda holati meni ko'proq xavotirga solgan bo'lardi. Fuqarolar, chunki fuqaro olgan fuqarolar o'zlarini o'zlari yaxshi ta'minlab yaxshi sharoitlarda fuqarolar, ko'proq ularga ancha-muncha yordam emas, ko'proq biz bu qolganlarga yordam kerak. Bu yerda yana ikkinchi bosqichlar ham bor, o'sha vaqtinchalik yashashga guvohnoma olish jarayoni. O'zbekistonliklarga o'sha hozir aytdingizki, kvota ajratilishi qiyin. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Endi nima bilan bog'liqligini ochiq aytishmaydi. Ancha bo'ldi bu narsaga, Tojikiston, O'zbekiston fuqarolariga shunaqa berishmasdi. Endi ularda, meni fikrimcha, ularda o'sha nimasi, har bir davlatdan kelgan fuqarolarda bular qanaqadir balansni ushlab turmoqchi, ya'ni kim birdan ko'paytirib yubormaslik. Bular baribir Rossiyada shunaqangi narsa borki, o'zini masalan slavyan millatiga yaqin, rus zabonligiga yaqin fuqarolarni ko'proq olib, masalan boshqa millat vakillari, boshqa madaniyat vakillarini kamroq olishga harakat qilishadi. Endi bizni O'rta Osiyoliklar baribir tarixiy yaqin bo'lgani bilan, lekin madaniyat nuqtai nazaridan ozgina uzoqligi bor. Bu bizga uncha emas, bu narsa ko'proq masalan Xitoy, Afg'oniston, boshqa bir arab mamlakatlari, Vietnam, shunga o'xshagan mamlakatlarda, ularda ruslarda migratsionniy opasnaya strana degan tushunchasi bor. Shularga bizdan ham qattiqroq bermaslikka harakat qilinadi, hujjatlarda ham, kvotalarni ham, boshqa nimalarni. Meni fikrimcha, oxirgi yillarda asosan migrantlarni o'sha Tojikiston, O'zbekistondan kelganligini hisobga olib, ular bir tomondan buni kamaytirish, shunday qilib yo'llar bilan, ya'ni kim boshqalarni ham bir balansga keltirish maqsadida qilingan bo'lsa kerak. Rossiya o'zi malakali mutaxassislarga ehtiyoji bor, lekin misol uchun o'sha malakali mutaxassislar uchun VKS-larni, misol alohida beriladigan guvohnomalarni talablarini juda ham qattiq qilib qo'yganki, o'zbekistonliklar ko'pincha o'sha malakali mutaxassis oyligi katta bo'lgan taqdirda ham patent bilan ishlashga majbur bo'lishyapti. Qandaydir mana shu nimaga ham qiziqib ko'rganmisiz, yo'nalishga? Ya umuman endi VKS asosiy talabi o'sha bir yilda ma'lum bir miqdorda oliy ish haqi bo'lishi kerak va shundan albattaki u rasmiy ish haqi bo'lgandan keyin o'sha rasmiy ish haqidan soliq to'lanadi. Pensiya fondiga, sotsialniy strahovaniya fondiga, shunga o'sha to'lovlar bor va bu narsa o'sha ish beruvchiga ma'lum bir yukni, o'sha ishchiga ham yuklini nima qiladi, ya'ni xarajatlar ko'payadi. Biz bilamizki, Rossiyada asosan ish beruvchilar norasmiy tarzda, ya'ni kim konvertlarda oylik beradi, ya'ni kim o'sha mehnat shartnomasida bir minimal oylikni yozib turib, qolganini o'sha qo'liga naqd pul qilib berishga harakat qilinadi. Sababi ikki tomon ham bundan manfaatdor, ish beruvchi ham, ishchi ham. Soliqlar kamayadi, yana boshqa bir hujjatlar kamayadi, rasxodlar kamayadi, xarajatlar kamayadi. Shuning uchun ham bu Rossiyadagi vaziyatda o'sha yuqori malakali VKS bo'lgan bo'ladigan nimalarni ko'paytirish masalasi qiyin. Chunki bunga nafaqat migrantlar, balki o'sha ish beruvchilar ham tayyor emas. Ish beruvchi bunga tayyor emas, chunki o'sha soliq to'lashga tayyor emas ish beruvchi. Yana bitta jihatga e'tiborim qaratdim. Moskvada migrantlar qanchalik o'sha o'zbekistonliklar ko'p bo'lishiga qaramay, o'sha hududlarga ham nariga anaqa statistik ma'lumotlarda eng ko'p hududlardan biri Moskva shahri va oblasti, undan keyin Sankt-Peterburg. Mana shu eng ko'p bo'lishiga qaramasdan fuqarolik olgan yoki o'sha Rossiya tarkibiga kirgan, hozir qidirib o'tirmayman, fuqarolik olganlar soni bu yerda kamroqda, hududlarda balandligini kuzatdim. Yo, bu yerda bir nima deydi, yangilik yo'q. Bu yerda yangilik yo'q, sababiki katta-katta megapolislarda, ya'ni kim ko'proq migratsiya holati yuzasidan migrantlar keladigan joylarda o'sha RVP, vidna jitelstva, fuqarolik olishga cheklovlar bor. Ya'ni kim har bitta regionga, hududga kvota berish paytida, ya'ni kim Moskvada shunday ham odam ko'p, katta shahar, shunda ham odamdan muammo yo'q, ko'proq
o chekka chekka hududlarga qo'shimcha ish kuchi kerak, mutaxassislar kerak, odamlar kerak degan maqsadda ularga bemalolroq ko'proq kvota beriladi. Va ularda u yerlarda shunaqangi hujjatlar olish osonroq. Biz bilamiz, ko'pchilik o'zimizning fuqarolar shu Moskvada ishlab yashasa ham o'sha chekka chekka hududlarga borib, kim qayerda topsa, shu yerlardan erib olyapti, vinnojitni olyapti, fuqarolik olyapti. Shuna qilib shu muammoni yechishyapti. Va Sibir ana oddiy misol tushmasam Yujniy federalniy 24,5 000 deyapti-da. Sentralniyda nimasi bor? U mana oddiy Moskovskiy oblastda 15 000-7 000. Mana Moskvada 7 000 fuqarolik olganda, u juda ham Moskva Rossiya bo'yicha kam aniqlangan, aholiga nisbatan kam. Rossiyada masalan tushmasam bir 15-20 million aholi bo'ladigan bo'lsa, shundan faqat 7 000 yangi fuqaro bular degan gapdi. Boshqa masalan Yujniy federalniy okrugda odam juda ham oz, odam oz. Mana shu hujjatlar patentdan qochib RVP yoki vidna jitelstva olish uchun ham o'zbekistonliklar ko'pincha Moskvani emas, Sibir o'sha sovuq rayonlarni ham hududlarni tanlashga majbur bo'lishyapti. Endi Sibirda undan tashqari ish haqi ham yuqori. Ish haqi ham yuqori. Ularda o'sha haligi shimol Sibir nadbavka deb qo'yadi. Shimolda yashaganligi uchun oddiy Rossiya fuqarolariga ham qo'shimcha to'lovlari bor ish haqiga. Shuning uchun ham biz endi bizgilar borib ishlasa u yerda ancha-muncha pul topish imkoniyati bor. Shuning uchun ham ko'p borib ishlashyapti. Keyin u yerda ishchi kuchi ham kerak. Haqiqatan ham u yerda mahalliy fuqarolari aholisi katta-katta megapolis shaharlariga ko'chib o'tyapti, o'sha ichki migratsiya bo'lib va u yerda haqiqatan mutaxassislar yetishmayapti, ish kuchi yetishmayapti. Shuning uchun ham bizgilarga ehtiyoj bor, ular borib ishlashyapti, harakat qilishyapti. Keyin yana Rossiyadan majburan chiqarib yuborilgan o'zbekistonliklar soni ham bor. Ular 600 mingga yaqin deyilganmidi? Adashmasam, undan oldin 2016-2017 yilda o'sha O'zbekiston tashqi mehnat migratsiyasi agentligining rahbari 400 ming O'zbekiston fuqarolikka Rossiya kirishiga taqiq qo'yilgan degan narsani aytgan edi. Lekin nimaga asoslanib bu narsani aytgan, hech qayerda biz topolmaganmiz bu narsani bir tagini. Umuman olganda 2-3 yil bo'lyapti, o'sha 2 milliondan ortiq chet el fuqarosiga Rossiya kirishiga taqiq qo'yilganligi bor. Undan hozirgi kunda undan ham ko'paygan bo'lishi kerak. Men oxirgi bir statistikani ko'rganim yo'q. O'sha 2 milliondan ortiq bor. Endi shu yerda 400 ming deyish, mening fikrimcha bu ham sal haqiqatdan uzoqroq, sababiki e'tibor berilsa, har bir hujjat olishda boshqada O'zbekiston fuqarolari 40-45% tashkil qiladi. Masalan, oddiy patent rasmiylashtirishda, migratsiya ro'yxatiga qo'yishda biz O'zbekiston fuqarolari o'sha umumiy sondan 40-45% tashkil qilishyapti va bu yerda ham mening fikrimcha o'sha 400 ming emas, 800 ming, 1 million bo'lishi mumkin. Mana bu eng ko'p tarqalgan o'sha ma'lumot sentyabr oyigacha, yanvardan sentyabrgacha 1 million o'zbekistonlik kelgan deyilyapti. Lekin chempionat vaqtida o'sha iyun oyida ommaviy ravishda ketishlar ham bo'lgan edi. Ketish hech qayerda qayd etilmagani uchun mana bunday faqat kelgan qilib ko'rsatiladi. Mana shu o'rtacha hisobda demak Rossiyada 2 million o'zbekistonlik aylanib yuradi desak bo'ladimi yo undan ko'pmi? Endi yil boshidan sentyabrga 9 oyda 1 million odam o'zbekistonga kelish degani bu bir ajablanadigan narsa emas. Buna bir u kam deydi. Kamroq bo'lishi kerak sababiki mana o'yapti 2 million 500 ming bo'lsa 9 oyda buni yarmidan ham oshgan odam bo'lib qolyapti. U ham ozgina shu hammasiga bir-biriga to'g'ri kelmaganligi. Mening fikrimcha o'sha 2-3 million atrofidagi kamida O'zbekiston fuqarolari bor Rossiyada. Endi biz baribir o'sha migratsiya xizmatini ko'proq statistikasiga qarashga majburmiz, chunki aniq ma'lumotlar faqat ularda. Bizda boshqa statistik ma'lumotlar yo'qda. Undan tashqari O'zbekistonga umuman bular faqat kirganlarni hisoblayapti-da, necha yildan beri bormayotganlar. Albatta, necha yildan beri bizga ko'p murojaat qilishadi. 7 yil, 8 yil, 10 yildan beri bormagan fuqarolar bor. Pasporti muddatini tugagan, ancha yillardan beri tugagan shunaqa fuqarolar bor. Mana hozir eski pasportni almashtirish paytida juda ko'p murojaatlar bo'ldi. Bunaqa fuqarolar ham bor, yurganlar bor. O'zingiz taxminan tahlilchi sifatida necha yildan beri kuzatasiz? Qancha o'zbek bor deb o'ylaysiz? Ya, O'zbekistonlik banki adashmasam kamida 3-4 million O'zbekiston fuqarosi bo'lishi kerak. Endi bu 1 million bu juda ham katta bir odamga tasavvur qilish qiyin bo'lgan masala. 100 tani, 200 tani odam tasavvur qilish mumkin bir joyda turgan, lekin 100 minglab yoki 1 millionlab fuqarolarni tasavvur qilish qiyin. Biz aytishimiz mumkin, lekin bu bizga mening fikrimcha agar xohlashganda o'sha Ichki ishlar vazirligi aniqroq, to'liqroq statistikani taqdim qilishlari mumkin edi. Balkim boshqa bir sabablari bordi shu narsani taqdim qilib, ochiqdan-ochiq taqdim qilmaslikka.
lekin bu narsa ularni qo'lidagi o'sha bazalar bu narsaga imkon beradi. Endi migratsiya varaqasiga asoslanib berganda ham u hamma ham qonuniy yo'l bilan kirib kelmaydi-ku. Yo'q, kirib yurmaydi, lekin har birta fuqaroni o'sha nimasi bor, nima deydi, pasportda seri nomeri bor. Masalan, biz o'sha migratsiya bo'limini bazasidan CBDUK deb qo'yadi. O'sha migratsiya tarixini chiqarganimizda odam bilinadi, masalan, O'zbekiston fuqarosi falonchi, falonchi. Uni nechta pasport almashgani bor, eski pasport seriya nomeri bor, yangisiniki bor, necha yildan beri yurgani bor. To'g'ri, ba'zilariga bitta emas, ikkita, uchta dossiye ochilganlari ham bor, lekin bu narsa kam uchraydi. Asosan hammada bittadan dossiye bor. Ya'niki, aynan bir odamni necha hozir qayerda yurganini topish qiyin emas. Shunaqa deysiz, lekin o'sha baza ham har doim ham to'g'ri chiqmaydi. Misol uchun men birovlarni misol qo'yaman, o'zimda men umrimda Sheremetovadan uchmaganman. Bir marta tekshirtirganimda yanvar oyida men Moskvada bo'lganman, meni Sheremetovadan O'zbekistonga uchib ketgan degan ma'lumot turibdi. Har doim ham to'g'ri bo'lmaydi. Endi men yo'q ma'lumotni kirib qolganini birinchi eshitishim. Men odatda bor bo'lish kerak bo'lgan ma'lumotni kirmaganligini ko'rganman. Shunaqani ko'rganman. O'zimizni yaqinlarimizda ham bo'lgan bu narsa. Lekin sizga o'xshagan yo'q narsani kirib qolishni birinchi eshitdim sizdan mana. Yanvarda shu yerda bo'lgan. Bu yerda ba'zida men shu narsani ko'rdimki, o'sha ismlardagi bitta ikkita harfni deb chalkash oqibatida bir odamga ikkita uchtasi ochilib qoladi. Yoki bo'lishi mumkin, sizni ism familiyangizga yaqin bo'lgan boshqa bir odam haqida ma'lumot siz ba'zida sizga kirib qolgan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, demak, u ham to'liq 100%lik ma'lum to'g'ri ma'lumot deb bo'lmaydi-da. Endi bunaqangi xato kamchiliklar odatda bu qoida emas, ya'ni kim qoidadan tashqari holatlar bo'lib turadi, kamroq bo'lib uchraydi. Lekin umumiy olganda to'g'ri ishlasa kerak. Endi shuncha ma'lumotni tarixdan ko'ryapmiz. Odam qayerga bo'lgan, nimada hujjat qilgan, nima qayerda ishlagan, hamma ma'lumot chiqib kelyapti tarixi. Endi ba'zi shunaqa kamchiliklar bor. Endi nima deysiz? Hamma joyda kamchilik bo'lgandek. Baribir nazorat qilish, ayniqsa Rossiya uchun migrantlarni nazorat qilish juda ham qiyin, sonini bilish. Men balkim kimdir o'sha nazorat qilish to'liq bo'lmaganligidan manfaatdordir. Men ko'p yillar aytaman, agar Rossiya hukumati xohlaganida bu migratsiya bilan bog'liq muammolarga ko'pini yetsa bo'lardi, javob hal qilsa bo'lardi, lekin qandaydir har tomonga tortish bor, har xil tomondan korrupsiya holati bor, shular sabab bo'ladimi yo boshqami? Shu oddiy yechilishi bo'lgan muammolar yechilmasdan kelyapti uzoq yillardan beri. Yana o'sha bitta kechasi bitta misol keltiraman, mana ularda bir narsani o'sha yuqori malakali mutaxassislar. Ko'p joylarda televizordan chiqib bizga aytishadiki, bizga yuqori mutaxassisli migrantlar kerak. Men bunga qandaydir qarshiman, sababiki buni aksi, ya'ni kim Rossiyaga yuqori mutaxassisli emas, Rossiyaga oddiy ishchilar ko'proq kerak, ishchi kuchlari kerak. Ya'ni kim qurilish sohasida, ya'ni boshqa sohalarda, ya'ni sababiki Rossiyani ko'pchilik aholisi o'qimishli. Ularda ma'lumoti yaxshi, mutaxassisligi yaxshi, ko'pchiligi shu oddiy murakkab ishlarda, og'ir ishlarda ishlamayapti, ya'ni qurilishda, boshqada. Ya'ni kim Rossiyani fuqarolariga ishlar, o'sha yuqori malakali ishlar kerak. Manaqangi oddiy murakkab, og'ir ishlar, yuqori malaka talab qilinmaydigan ishlarga migrantlar kerak. Shunaqa bo'lish kerak o'zi aslida, mantiq ham olganda. Shunga ularda talabi bizga oddiy fuqaro haligi malakasi yuqori bo'lmagan migrant nima kerak bo'l degan savol bo'lganda kulgili tuyuladi. Haqiqatan ishni kim qiladi degan savol tug'iladi shu. Endi yana bitta tomoni bor, Rossiyani o'zini o'sha yaxshi malakali mutaxassislari ham xorijiga, Yevropaga ketyapti-da, o'shaning uchun ularni o'rnini to'ldirish uchun ham yoki o'sha nima xizmat ko'rsatish sohalariga ham kerak bo'lishi mumkin. Endi yuqori mutaxassisli mutaxassislar hamma joyda ketyapti, faqat Rossiyada emas. Bu global dunyo hozirgi kunda qayerda yaxshi sharoit bo'lsa, qayerda yaxshi oliy taklif qilinsa, ish haqi taklif qilinsa, odamlar boryapti, kelyapti, qaytib kelyapti, ketyapti. Bu hamma joyda bor narsa. Shuning uchun bu faqat Rossiyada emas ketib turgani. Ularga kelyapti, ketyapti, shunga o'xshab bu narsa bor narsa hamma joyda. Olga Kirillovani yana bitta o'sha nimasini iborasini aytaman, vaqtimiz oxirlab boryapti. Rossiyada yangi migratsiya kodeksi yaratish ustida ishlashyapti ekan. Uni biz ham eshitdik, lekin o'sha intervyuni o'qiydigan bo'lsangiz davomini 7 yildan keyin paydo bo'ladi deyapti. Endi men oxirgi paytda shunday holatga kelganmanki, har xil qonun loyihalari, zakonaproyektlar, shunaqangi qaysi deputatlarni tashabbuslari, qaysi rahbar tashabbuslarini iloji boricha u haqidagi ma'lumot xabarlarni tarqatmaslikka harakat qilaman. Sababiki o'sha qonun loyihasi bor, lekin u qonun loyihasi 3 ta o'qishda o'qilib,
keyin Sovet Federatsiyasida ruxsatnomadan o'tdi, tasdiqlanib, prezidentni imzosiga borguncha bir necha o'zgarishlar kiritib, asosiy mazmun o'sha taklifda qilingan mazmun o'zgarib ketib qolyapti. Shuning uchun bu narsalarga o'sha qonunga aylanmaguncha, prezident tomonidan imzolanmaguncha, qonunning kuchga kirmaguncha bu narsalarga ortiqcha e'tibor berish kerak emas, ortiqcha bir xavotirlanish yoki nima kerak emas, vaqt sarflash kerak yo'q. Mana migratsiya kodeksi yaxshi, bundan bir katta bir ajablanadigan narsa emas. Ya'ni kodeks nima? Kodeks bu o'sha biron bir ma'lum sohadagi bir qancha qonunlar bor, qonun osti aktlari bor, shularni bir joyga jamlab odamlarga ham, yuristlarga ham, odamlarga ham yengillik bo'ladi, shu bir joyda bo'ladi. Shu bir lekin migrantlarga hech yengillik bo'ladi. Nimaga hozir mana chalkashlikda ko'proq bu O'zbekistonda ham bor muammo, Rossiyada ham bor muammo, ko'proq qonunlar emas, qonun osti normativ hujjatlar rol o'ynab qoladi. Ya'ni kim qonunda yozilmagan narsa normativ hujjatda yozilgan, ba'zida o'sha normativ qonun osti hujjatdagi ba'zi bir normalar qonunga, konstitutsiyaga yoki xalqaro o'sha shartnomalarga zidligini ko'rib qolasiz. Lekin amalda o'sha oddiy mulozimlar, o'sha amaldorlar yoki sud tomonidan asosan shu normativ aktlar bo'yicha qarorlar qabul qilinishini ko'ramizda. Shuning uchun qiyin, hattoki oddiy yurist bo'lmagan fuqaro biror bir qoidani o'rganib, men qonunni ishlamoqchi bo'laman desa, qonunni o'zini o'qib tushunishi qiyin bo'ladi. Qonunni o'qib shunaqa ekan degan bo'lsa, u adashgan bo'ladi. Sababiki, undan tashqari qo'shimcha hujjatlar bor, Vazirlar Mahkamasi qarori bor, boshqa bor. Ularda yozilgan narsalarni o'qib chiqishga ko'p vaqt sarflashga to'g'ri keladi. Yana mana shu suhbat oxirida yaqin o'rtada patent sohasida hech qanday o'zgarishlar bo'lmasligi ta'kidlangan. Hozircha bugungi bahsimizni tahlil ko'proq bahs bo'lmadi, tahlil bo'ldi. Mana shu tahlilimizni shu yerda yakunlaymiz. Sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining keyingi jonli dasturlarida ko'rishamiz. Bizdan uzoqlashmang. Sizga tashrifingiz uchun katta rahmat, Botirjon. Ajratgan vaqtingiz uchun salomat bo'ling.